Assalomu alaykum. Qadrli obunachilar, mana ko'ringlar, Andijon pechka. 30lik. 1.30lik bo'yi. Eshigi ochiq bo'lsa ham tutamaydi mana. Ustalarimiz mana zakaz qildik, kelib mana chiroyli qilib qurib berishdi. Alloh rozi bo'lsin ulardan. Tortib ko'rsatib qo'yaylik. Mana o'tinni mana chiqarsangiz mana qarab turing mana. Tutunni tortadi mana. Mana. Lekin yana zakaz qilsa, Ikkita uyusi. sirkada nimasi bor, nomerlari. Bemalol nima qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar. Salomat o'ynayman. Mana hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Sho'qishloq. O'zbekiston tumani Sho'rqishloq o'rnatib berdik 1.30ligidan. Kreskalangan variantini. Kim uchun xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhadan o'yinda qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. 1.30likda 3 ta duxovka bo'ladi. Oldida 2 ta, orqada bitta. Yoqib, sinadik, mana Xudo xolasa cho'tk. Xizmatlar vodiy bo'ylab bemalol murojaat qilaveramiz. Old tarafi orqa tomon ko'rsatib qo'yamiz orqasini mana. Qabul qilingandan keyin uylar javahlar harakat qilishgandan keyin uylari mana orqa tomoni 1.30lik ikkita xonali bemalol isitib beradi. Videoga like bosib, kanalga yangilar bo'lsa obuna qilasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.